Hurmatli teletomoshabinlar, bugun poytaxtimiz Toshkentning barcha madaniyat va istirohat bog'larida Navruz bayramiga bag'ishlangan umumxalq sayillari bo'lib o'tdi. Abdulla Qodiriy nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida o'tkazilgan bayram saylida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi va Navruz ayyomi bilan xalqimizni tabrikladi. Hozir ushbu tantanaga bag'ishlangan maxsus ko'rsatuvni e'tiboringizga takroran havola qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun erta tongdan tabiatdagi uyg'onishning shukuhi o'zgacha. Quyosh nurlari ko'ngillarga mehr bo'lib taraldi. Barchangizga Navro'zi olam muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Ko'klam havosi, qush navosi bilan uyg'unlashgan ana shunday go'zal bir pallada nishonlanadigan Navro'z bayrami hammamizga ezgu niyatlarimiz ijobatini olib kelsin. Bir mayin sabolar yela boshladim. Yerdan hayot isi kela boshladim. Çiçekler çırağın aylabon kus kus. Hoş geldin baharım. Assalam Navruz. E'tibor bergan bo'lsangiz, tasvirlarda biz poytaxtimizning Abdulla Qodiriy nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida Navro'z shodiyonalariga ko'rilayotgan tayyorgarlik jarayonini kuzatmoqdamiz. Bu yil ob-havoning salqin kelishi, daraxtlarning qiyg'os bo'lib ochilishi va bahor gullarini har yon sochilishini salgina kechiktirgan bo'lsa-da, lekin haqiqiy bayram kayfiyati yurtdoshlarimizning chehrasida o'z ifodasini topgan. To'g'ri aytasiz. Garchi bahorning ilk go'zalliklari novdalardagi kurtaklarda, yashil maysalar, tog' bag'rlarida boy chechaklarning ko'z ochishi, qorlar erib jilg'alarning mildirashida namoyon bo'lsa-da, aslida haqiqiy bayram inson ko'nglidan boshlanadi. Aynan mana shu bayramni yurtdoshlarimiz chin ko'ngildan nishonlashlari uchun joriy yilning 28-fevralida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2017 yilda Navruz umumxalq bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Unda Navruz bayramining mustaqillik yillarida yanada sayqal topganligi, uning xalqimiz ma'naviy hayoti, o'sib kelayotgan avlodlar tarbiyasidagi o'rni, an'ana va qadriyatlarning bebaho ahamiyatiga e'tibor qaratilgan. Qarorda yana bir jihatga alohida urg'u berilgan. Ya'ni bu yil Navruz bayrami xalq sayli sifatida o'tkazilishi qayd etilgan. Unga muvofiq mazkur bayram poytaxtimiz Toshkent shahrida, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar markazlarida, barcha shahar, tuman va qishloqlarda umumxalq sayillari shaklida yuqori darajada tashkil etilishi ko'rsatib o'tilgan. Har bahorda shu bo'lar takror, har bahor ham shunday o'tadi.
Navruz taronim etilgan xalq sayliga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizda faoliyat ko'rsatayotgan xorijiy davlatlarning elchilari hamda xalqaro tashkilotlar vakillarini Navruz bayrami bilan qizg'in qutladi. Tan olish kerak, bayramdagi ko'tarinkilik, borliqning maftunkor joziba kasb etishi barchaning ruhiyatiga yanada shijoat bag'ishlamoqda. Tinch va osoyishta hayotning qadriga yetish, akillik va birdamlik, elatlar orasida o'zaro hurmat va hamjihatlik naqadar bebaho boylik ekanini ulug'lashi bilan Navro'z bayrami xalqimizning qarashlariga g'oyat hamohangdir. Albatta, Navro'z avvalo ko'hna va buyuk tariximizga, ulug' ajdodlarimiz qoldirgan merosga, boy madaniyatimizga hurmat, ehtirom bilan qarash deganidir. Chunki xalqimizning ijtimoiy madaniy hayotida azaliy qadriyatlar, an'analar, odat va marosimlar, bayramlar alohida o'rin tutadi. Ular yurtdoshlarimiz turmush tarzini o'zida to'la namoyon eta olishi bilan ham g'oyat qadrlidir. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etgan mazkur xalq saylida tayyorlangan bayram dasturida ham ushbu jihatlarga alohida e'tibor qaratilgan. Why did you?
Şamşadey dilde vurur hattımız tab mağrur Samarkand u Farg'ona bugun katta to'yxona Buxoro qora qalqoq altanas shodiyona Marovat daralar yolug yuzlardan quvon sezilar qaro ko'zlardan yurtim shod bugun erkin nafasda dunyoni yoqni boqar havasda Bugun hayajonda dur yuraklar Karna Yusuf ney birer derekler Aile çok beraberler Bitmez kahrı iftihar yürekte Yurtumun kemalına eyle oley Köngüller mengü ezgü tülekte Halkımız tıkı bağlıda Andi candan bakar azın Koyunda denemezim Örgen
yanımdadır. Bağlara kuysam kadınım, gül gonca palma ayhandadır. Kamatıydın sarlan boyay, arar kadınge abbandadır. Lavlarıydın ipari şarmandadır. Adat kişilerindir büyük mal, derya gecevher bandadır. Yeni gel aman uzun vay, her cayda kenglim
bir xuruz bekistan nurafshon osmoni musaffo bag'rida yangragan kuynavo to'rt fasli tarovat tulashgan tuproqlar ko'zlarga to'tiyo chiroyiga barcha mahliyo andijon buxoro guliston jizzax u navoiy namangan samarqand xiva qarshi surxon farg'ona qoraqalpog'iston poytaxtimiz toshkent jonajon barchasi bir xur o'zbekiston Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev poytaxtimizdagi Abdulla Qodiriy nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida joylashgan otalar choyxonasiga ham tashrif buyurdi. Bu yerda davlatimiz rahbari, jamoatchilik vakillari, mahalla faollari, ziyolilar bilan samimiy muloqotda bo'ldi. Bahor taomlari bilan bezatilgan dasturxon atrofiga yig'ilganlar yurtimizga tinchlik, xonadonlarimizga qut baraka tilab, yilimiz xayrli, barokatli kelsin deya duoga qo'l ochib, ezgu niyatlar qilishdi. Ana shu ezgulik ruhi, ko'tarinki kayfiyat, Navruz shodiyonalarining asl mohiyati davlatimiz rahbarining xalqimizga yo'llagan bayram tabrigida ham o'z ifodasini topdi. Aziz vatandoshlar, ona diyorimizga barchamiz orziqib kutgan go'zal va dilbar fasl Navruzi olam kirib kelmoqda. Ana shu ulug' ayyom sharqona yangi yil bilan kattayi kichik barcha yurtdoshlarimizni chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Mana shu qutlug' kunda siz azizlarga sihat salomatlik, baxt va omad, oilalaringizga tinchlik va xotirjamlik, fayzu baraka tilayman. Muhtaram do'stlar, bu yilgi Navruz bayrami barcha shahar va qishloqlarimizda umum xalq sayillari tarzda o'tkazayotgani unga o'zgacha fayz va shukuh bag'ishlamoqda. Navruz ruhi va falsafasi xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yilining g'oya va maqsadlari bilan uyg'un va xomohang ravishda namoyon bo'lmoqda. El yurtimizdagi aziz insonlar bir-birlarini qutlab, dala va qirlar, bog' va maydonlarda Navruz bayramini shodi xurramlik bilan nishonlamoqdalar. Dosh qozonlarda sumalaklar pishirib, dasturxonlarga bahor ne'matlarini tortib, sayil tomoshalar qilmoqdalar. Shu yorug' kunlarga yetkazgani uchun shukronalar aytmoqdalar. O'zaro mehr-oqibat, saxovat va murruvat ko'rsatish, tabarruk keksalarimizni yo'qlash, nogironlar, yordamga muhtoj insonlar holidan xabar olish, hasharlar o'tkazib, yurtimizning yanada obod qilish kabi savobli ishlarimiz Navruzning fayziga yanada fayz qo'shmoqda. Hurmatli yurtdoshlar, bugun fidoi dehqon va fermerlarimiz katta orzu umid bilan yangi mavsumni boshlamoqdalar. Barchamiz ularni chin dildan tabriklab, yilimiz qutlug' kelsin, hosilimiz mo'l bo'lsin deb eng ezgu tilaklarimizni bildiramiz. Navruzi olam vatanimizda yashayotgan barcha millat va elat vakillari uchun butun xalqimiz uchun eng suyukli bayramdir. Bugun biz yurtimizda mana shunday qutlug' bayramni nishonlash barobarida butun dunyoda tinchlik va xotirjamlik bo'lishini, uzoq va yaqin barcha davlatlarning xalqlariga taraqqiyot, farovonlik hamda ravnaq tilaymiz. Aziz va muhtaram vatandoshlarim, barchangizni Navruz ayyomi bilan yana bir bor tabriklab, o'zimning qalbimdagi eng samimiy tilaklarni izhor etaman. Navruzi olam yurtimizga tinchlik, omonlik, baxt-saodat, qut-baraka olib kelsin. Har bir oila, har bir xonadonda yaxshi kunlar, to'y-tomoshalar ko'p bo'lsin. Barchamizning ezgu orzu-niyatlarimiz ushalsin. Osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin.
Navruz bayramı barçamızga mübarak bolsun. Navruz bu avvalo ezgulik, mehr oqibat, quvonch, didor bayramidir. Ana shunday shukuh, mana shunday baland ruh butun mamlakatimiz bo'ylab davom etmoqda. Navruz bayramingiz muborak bo'lsin.